anaqalari tenlari уже ishlamaydigan holatga bo'lgan ekan. Nima bu? Klyoki? Bilajinligimi? Yo'q, bilmayman. Kabeldan hid chiqib, Aristondan yaxshi ishlamayotgan ekan. Kelib diagnostika qilib tekshirganimizda relesi ishdan chiqib, kuyib ishlamayotgan ekan. Hozir buni alishtirib, chiska soatlarimizni ko'rsatib, Aristonni ishlaydigan qilib topshiramiz. Tozalaysam, loy tushadi ichida. O yaxshigina yig'ilgan buning ichida. Aristonni ichini ochamiz. Tenini ko'ramiz. Aniqlari ishib, tenlari уже ishlamaydigan holatga bo'lgan ekan. İçi aşık amcım bu. Ne bu? Klyoki? Bilajinligimi? Yo'q, bilmayman. Faqat loy tushdi ichidan. Har 6 oyda yetilmaydi deb bir chiska qilib turish kerak edi. Aristonimizga 4-5 yil bo'lgan ekan. Ishlari va loy bo'lib, chuvib ketgan. Aristonimizdan ish tugadi mana. Tenlarni almashtirib, chiska soatlarini ko'rsatib, releylarni almashtirib berdik. Aristonimiz ishlayapti.